Polvon. Yalla bu ishqibozlari. Navbatdagi laboyimiz mana 3 kunda bitdi, okalar, 3 kunda. Bu labo, oka, trendga chiqib ketgan, rekomendatsiyaga chiqib ketdi, 2016 bo'ladi mana. Bundan 2 kun oldin, bir kun, bir kun, 3 kun, 2 kun oldin istoriyaga qo'ygandim, moka bo'layotganini. Mana bugun 3-kun bitdi. Mana. Elyor aka, ko'rayotgan bo'lsangiz, layki banglatib qo'ying mana. Tonglargacha заводской bilan birga bir chiqdi. Mana qarang mana. Mana paston bo'lib cho'tga chiqdi. Mana Google'lergacha bitdi. Anosi ham bitdi. U ham bitdi, Allohga shukr. Bugun Allohning ulug' kunlarida bitdi. Yana bir savol. Mana shu yerga kichkinagina birinchi tushirmoqchimiz-da. Bog'ish avto tuning degan. Fikringni kommentga qoldiring, iltimos.